Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun bizda Angela Amerika deb nomlangan kanal ekan. Xo'p, eng ko'p ko'rilgan videolar 10 mingta, keyingi 8 mingta, 7 mingta shunaqa holatda ketgan. Xo'p, demak, bir oylik prosmotrlar 3 mingtani tashkil etyapti, 90 kunga nisbatan 253 ming va 1 yilga nisbatan pasti 1 million. Mana shu videolarni o'chirib tashlaganlar, shuni hisobiga statistika tashlagan. Yoki bo'lmasa da video uçurulgan ko'rinib turibdi. Eng ko'p videolar 10 mingta prosmotr bo'lgandan keyin videolar uçurulgan hisoblanadi. Xo'p, kanalimizni ko'rsatib o'taman do'stlar, analitika panelitkalarini, auditoriyasini ko'rsataman, ko'pchilik qiziqadi. Asosan 12% O'zbekiston va Bangladesh, India, Indoneziya 90 kunga nisbatan chet el ko'proq ekan. Lekin mana oxirgi 28 Iroq, Peru, O'zbekiston, lekin ta'kidlab O'zbekiston yurg'izilgani uchun salpal o'zbek aholisi ko'proq. Xo'p, kanalimiz mana shu umumiy holat adsensi yo'q ekan. Kanalimiz narxi 399 ming qo'yamiz. O'zi qimmatroq kelgan ekan, mayli pastroq narx qo'yamiz. Konkret oladiganlar Telegramni yozamiz. Darsga tekin beriladi, guruhga tekin qo'shiladi, AdSense tekin qilib beriladi, pul ishlar tekin. Deyarli hamma narsa arzon chiqadi. Telegram orqali aloqaga chiqasiz. Videosi Telegram kanalimiz linki bor. Kanal narxi 399 ming so'm. Salomat bo'ling.